Assalamu alaykum arzuyum. İkinci karar tam pişiriq salonidagi barliq azizlar. Bugun o'tilmoqchi bo'lgan darsimiz arab peshkili. Bunun ketilgan material bo'lsa, mavu kraxmal. Kraxmaldan 200 gram. 200 gram kraxmalning ustiga mavu odatki uyda lag'man yug'aradigan un, odatki undan 130 gram unni 200 gram kraxmalning tubiga qo'yib aralashtiryapmiz. Ondan keyin 10 gram xamir turush, 5 gram köptürgüç, kichik qo'shiqda yarım qo'shiq tuz, cho'ng qo'shiq 1 qo'shiq shakar. Mushu materiallarni hammasini unning ustiga qo'yib, buni yaxshi aralashtiryapmiz. Buni yaxshi aralashtirayotgandan keyin buning ustiga 250 gram ilman su, xonimlar. 250 gram ilman suni ustiga to'kib bunu çalmız kızlar. 250 gram sunu koygandan keyin aralashimiz sal quyildi. Bunun yana 50 gram sunu qo'yib, bunu qayta çalmız. Mana qizlar biz aqalda bo'lib 300 gram ilman su qo'ydik, ilman su qo'yib chaldik. Shunda holatga kelsa, sirg'ib tushgidek holatga kelsa bo'ldi qilamiz. Bunu yaxshi köptirib oldik. Endi buni mushu tortning gulini chiqaradigan xaltalarga sevilib, ondan keyin yog' siqib turib, shakl chiqaramiz, qizlar. İkinci qadamda biz 200 gram suyimizga 300 gram shakarimizni qo'yib, qaynatib, sharbat tayyor qilamiz, xonimlar. Bu taomimizni mushuna qo'l chalg'ish bilan aralashtirib, taom yasolamiz, qizlar. Bu taomni pishkirimiz pishgan chog'da chilab, sharbat qilish uchun tayyor qilamiz. Mana qizlar, taomimiz qaynab tayyor bo'ldi. Buni elib sovutib qo'yamiz hamda shakarimiz erib bo'ldi. İkinci qadamda biz qozonimizga muvofiq yog'ni quyib olgandan keyin bunun temperaturasini xuddi shu sang'izini sog'gan temperaturada qizitib olamiz. Bu yog'imiz qizib bo'lguncha biz abay qilgan aralashmamizni bir xalta qo'yib olamiz. Abaylikli tayyor qilgan aralashmamiz mushundoq bo'lib ketibdi, xonimlar, ko'pib. Bu aralashmamizni bir sulyo xaltaga qo'yib olamiz, xonimlar. Mana sulyo xaltaga muvofiq miqdorda qo'yib olamiz. Mavu tortlan gülünü chiqargan ushsab qilsangizlar texim yaxshi bo'ldi. Men hozirdan mavqt izlab ne qo'yganimni bilolmay qoldim. Shunaqa men odatki sulyo xaltani ishlatdim, qizlar. Mana qizlar, men xaltaniki bir uchini mushasi qo'yib, meni kichikkin tishimizga teshib, siqib chiqarish uchun kichikkin tushga ochamiz. Mana xonimlar, qilibni tutib siqqanimiz bundoq yurak shakl chiqqan bo'ldi. Agar qilibni qilishni yaxshi ko'rsangiz, shunday yumaloq shaklda siqib shunday qushasınız bo'ldi, xonimlar. Bu pishib chiqqandan keyin abay sharbatimiz solamiz. Sharbatga selib, buni bir chiliyotgandan keyin bu sharbatdan toza sirg'itib elib, mavu ligimiz tizsaq bo'ldi, xonimlar. Hamısını şundaq yağdan elib, şərbət qoyub, şərbətdən elib, legan tizsaq buldu. Bu adətdə şunçilik yeyishlik chiqadi, xonimlar, kichik bolalar bəkmi yaxshi ko'rib yeydi. Bazar asosimi shunchalik xaridori kuchli bo'ldi buning. Bir yegan odam yana yeb olmo degidek. Shu chiroyli. Mana qizlar, arabcha pishkilimiz pishib chiqdi. Shuncha chiroyli va bek yeyishlik bo'libdi bu. Bazar asosimi shundoq xaridori jiq bo'ldi buniki. Öyle itib, sinap qilsizlar qizlar.
Bugungi darsimiz shundan tamam bo'ldi. Ko'rishguncha omon bo'lingizlar.